Assalomu alaykum aziz kanalimiz a'zolari. Sizlarga kompyuter savodxonligini o'rgatish maqsadida bugungi darsimizni ham boshlaymiz. Demak, bugungi darsimiz Word dasturida ishlash jarayonida yozayotgan so'zimizda birorta xatolikka yo'l qo'ygan bo'lsak, ana shu xatoni matn mobaynida butun bir varoq, ikki varoq bo'ladigan yozuvlarda xuddi shu xatolik takrorlanib kelayotgan bo'lsa, har birini o'chirib, boshqatdan to'g'rilashdan ko'ra sizga osonroq yo'lini ko'rsatib o'taman. Demak, darsimizni boshlaymiz. Birinchi navbatda Microsoft Office Word 2013 dasturiga kirdim mana. Novi dokument, yangi varoq ochildi. Demak, bu yerga biz birorta tekst, matn yozamiz. Misol uchun salom so'zini yozdim, yana birorta misol uchun assalomu alaykum deb yozamiz. Do'stlar, agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya yozuvini, qizil yozuvda yozilgan yozuvni bosib qo'yasiz. Tug'ilayotgan savollar bo'lsa, yo'llashingiz mumkin, kommentariyada o'z fikringizni qoldirishingiz mumkin. Demak, salom, assalomu alaykum, assalom, assalomu alaykum, salom, yaxshi. Demak, yozayotgan matnda xatoga yo'l qo'ysangiz, ana shu xato matn mobaynida takrorlanib kelayotgan bo'lsa, har bittasini kirib, uni boshqatdan o'zgartirib, yana har bitta misol uchun 3 varoq, 4 varoq, 5 varoq matnda orasida bir 10 ta 15 ta xuddi shu takrorlanib xato bo'lib kelayotgan bo'lsa, uni birma-bir to'g'rilamasdan hammasini bittada to'g'rilash yo'llari bor. Mana e'tibor bering. Salom, yaxshi, maqol degan so'zlarga e'tibor bersangiz, kirilchada yozilib qolgan, lotin alifbosida emas, kiril alifbosida yozilib qolgan. Endi salom so'zini o'zini belgilaymiz. Mishkani o'ng tomonni bosib turgan holda naytiga kiramiz. Mana naytini ko'rib turibsiz qayerdaligini, o'ng tomonda tepada. Ana salom so'zini naytini to'g'risiga yozdik. Pastga zaminit na degan joyiga lotinchada salom deb yozdim. Zaminit vseni bossam, butun salom degan so'zlar 4 ta ekan mana. Dani bossam, okey bosaman. Demak, salom degan kirildagi so'zlari hammasi lotinchaga aylanib qoldi. Misol uchun yaxshi so'zini belgilab turib, naytini bosaman. Ctrl F bossam ham bo'ladi mana. Ctrl F. Demak, ko'rsatdi 4 ta ekan. Zaminitni bosdim. Mana yaxshi so'zini pastiga zaminit na degan joyiga lotinchada yaxshi deb yozdim. 4 ta ekan. Okay. Mana yaxshi so'zlari ham, mana bu yoqda ham yaxshi, mana bu yoqda ham yaxshi o'zgardi. Misol uchun maqol so'zini ham xuddi shunday qilamiz. Naytini bosamiz. Ctrl F bossagan bo'ladi. Maqol so'zlarini belgilab ko'rsatib turibdi mana. Zaminit na. Ctrl H yozsak zaminit qiladi. Yoki mana shu yerga yozamiz zaminit na degan joyiga. Mana kirilchadan lotinchaga aylandi. Yoki orasidagi bo'lgan xatolarni o'rniga ham yozsak bo'ladi. Albatta kirilcha bo'lishi shart emas. O harfini yozayotganimizda tutuq belgisi yo'qolib qolgan bo'lishi mumkin. Shuni o'rniga ham almashtirib olsak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr salomat bo'ling. Kanalimizni kuzatib boring, obuna bo'ling, like bosib qo'ying albatta yoqqan bo'lsa videoyimiz.